assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar mana biz agrolaboratoriya uchun maxsus ko'chat yaponiyadan ko'chat magazindamiz ko'rib turgan o'sha ko'chatlarning hammasi sertifikatlangan aynan o'sha navligini kafolatini beradigan sertifikatga ega yaponiya qonunchiligiga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yil apreldan qabul qilingan har bitta ko'chatni yaratgan ko'chatni egasi albatta o'sha ko'chatni boshqa fermerga uni ekishdan oldin ruxsotnoma olish kerak ya'ni so'rash kerak bo'ladi ma'lum bir miqdorda pulini berib va ve boshqa davlatlarga aynan hujjatni olib chiqish ham yaponiya qonunchiligiga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yildan taqiqlangan aynan mana bu bunday yaponiyaga xos bo'lgan yaponiya noklari yani mana yaponiya xurmolari yaponiya uzum navlari har bir ko'chat ko'rib turganingizdek maxsus etiketka yorliq va o'zini sertifikatiga ega bu yerda har bir har xil kivi mandarin uzum olma nok